Diqqat! Haydovchilik guvohnomasini olmoqchi bo'lgan fuqarolar yoki haydovchilik guvohnomasi bor, ya'ni pravasi bor odamlar barcha xabardor bo'lsin. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Ushbu xabarni ko'rishni istasangiz, videorolik ostiga like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Diqqat! Yo'l patrul xizmati xodimlari yozgan jarimaga qarab ballar hisoblanib boraveradi. Hukumat qaroriga muvofiq 2025-yil 1-iyundan boshlab haydovchilar uchun qoidabuzarliklar jarima ballari tizimi asosida baholanadi. Ballar faqat rasmiy bayonnoma orqali qabul qilingan qarorlar asosida avtomatlashtirilgan jarima ball modulida hisoblanadi. 12 ball to'plasa belgilangan jazo choralari qo'llaniladi. 8 ballga yetganida esa SMS orqali ogohlantirish yuboriladi, deyiladi xabarda. Aziz do'stlar, xabarimiz keng tarqalib barchaga yetib borishligi uchun like bosib qo'yishni unutmang.